Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatli obunachilar, bolalar maydonchasi uchun, keyin bog'chalar uchun, masalan, sirpanchiq, tarozi, keyin plus ichkarida stol, divani ham bor ekan, arzonroq variant uchrab qoldi. Ya'ni o'tgan yil olishgan ushbu narsalarni bizdan o'zimizdan endi sotishyapti ekan. O'shanga prosta bog'chaga ruxsat berilmayapti. Ya'ni dokumentini qila olmadilar-ku, o'shanchin. O'shanchi sotishmoqchi ekan. Bir ikki marta o'sha bolalar shetda hovlida nima deydi, ishlatishgan ekan. Mana ko'rib turibsizlar, narxiga keladigan bo'lsak, narxi arzonroq, ya'ni mana bunisi 400 ming so'm. O'shunday turibdi. Mana bu sirpanchig'imiz 1 million 700 ming so'm ekan. Mana 1 million 700 ming so'm. Hech qancha ishlamagan. Bir ikki marta bolalar, shu mahallaning bolalari tushgan ekan, xolos. Endi choy ichkaridagi kravat bilan stol ustida ham ko'rsatamiz. Uni ham xudo xolosa yo'lida qilib kelishtirib berar ekan. Mana hurmatli obunachilar, stol stullari bundan 5 komplekt ekan, ya'ni 4 talikdan. Profil 2x2. Endi qalinligi to'g'risi bilmayman, bo'lsa shu 1x2 yo'q, 1x2 1 atrofida ekan. Laminat 1x6lik, qirg'og'i zakruglyovka qilingan, kromka yopishtirilgan ekan, qog'oz bas yaxshisidan. Stulchalari mana 15lik turba, bu ham o'sha kidekda 1x3lik turbadan qilingan ekan, baquvvat, yaxshi. Bunu narxi 450 ming so'm ekan. Xudo xolosa kelishtirib beriladi, chipcha. Ozgina kelishtirib berilgan. Bundan o'sha 5 komplekt ekan, ya'ni 20 ta bolaga mo'ljallangan. Hammasi mana yaxshi sostenada, pasti ishlamagan. Bir marta ekmatda o'tirgan bo'lsa kerak-da bolalar, ha? Shu endi o'tirib. Ha-ha. Bir marta ekmatda, pasti yangidek, 100%. Yangi. Ha-ha, aloqaga chiqursa 450 ming so'm kami bor. Sifati yaxshi ekan, a'lo darajada. Xo'sh, undan tashqari mana bu yerda mana kravatlari ham bor ekan. 2 etajli ko'rib turibsizlar. Bu ham o'sha sifati yaxshi. Adashmasam, parashkovoy kraska. Mana shu holatda endi bu ham o'sha 10 ta ekan, ya'ni 20 ta bolaga moslashgan. 2 qavatli. 2 qavatli, ha. Matr tagida matrasi, ustida yopinchig'i, bolishi bilan komplekt sotiladi ekan. Buni narxi 700 ming so'm dedingizmi? Kelishtiriladi, xudo xolasa. Bu ham masalan, hammasini bitta joyga bo'laydigan bo'lsa, kelishtirib sotishadi ekan. Aloqaga chiqarasizlar. Mana pasti yangidek. Yap yangidek. O'sha bir ikmatda yotishgan ekan bolalar, adashmasam. Manzil Farg'ona viloyati, Bog'dod tumani, Qo'rg'onchoq qishlog'idan bo'lyapti. Aloqaga chiqib olasizlar. Ha-ha. Narxlarni aytib o'tdik.